Ko'p millatli O'zbekiston xalqining teng yarmidan ortig'ini, aniqroq aytganda 18 milliondan ziyodini tashkil etadigan yoshlar vatanimizning ertangi taraqqiyotini belgilovchi muhim kuch. Shu bois yoshlarga oid davlat siyosatiga mamlakatimizda ustuvor ahamiyat qaratib kelinmoqda. Mahallalarda joriy etilgan yoshlar yetakchisi lavozimi, yoshlar daftari tizimi, umumta'lim islohotlari, yildan yilga ortayotgan oliy ta'lim muassasalari, imtiyozli kreditler. Bunday o'zgarishlarni yana ko'p davom ettirish mumkin. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab o'tkazilgan tadbirlar ana shu imkoniyatlar va imtiyozlardan ruhlanib kelajak sari dadil qadam tashlayotgan millionlab yoshlarni qamrab oldi. Hozirgi lavhamiz poytaxtimizda tashkil etilgan tantanali bayram haqida. Odil aka, mana bugun shuncha yoshlarni ular erishayotgan yutuqlarni ko'rib, yurtimizda yoshlarga e'tibor bejizga davlat siyosati darajasiga ko'tarilmaganiga amin bo'lyapman. Albatta, fikringizga to'liq qo'shilaman. Agar taraqqiy etgan davlatlarning tarixiy nazar tashlaydigan bo'lsak, aynan ular o'sha yoshlarning ta'lim tarbiyasiga e'tibor orqali mana shu darajaga ko'tarilishgan va aynan bugun beriladigan ta'lim tarbiya ertaga davlatning taraqqiyotini, rivojlanishini belgilovchi asosiy omil hisoblanadi. Shu sabab ham ular bu sohaga alohida e'tibor qaratishgan, xususan aholisining yarmini yoshlar tashkil etadigan vatanimizda ham aynan yoshlarga e'tibor bu davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Keling, fikrimni o'sha raqamlar orqali sizga isbotlab bersam. Yoshlar mamlakati deya ta'riflanadigan O'zbekistonda 18 millionlik ulkan qatlam doimiy e'tiborda. Bu borada 2017-yilda tub burilish yuz berdi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuzildi. 2020-yilda yoshlar ishlar agentligining tashkil etilishi mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishni yangi bosqichga olib chiqdi. 30-iyun mamlakatimizda yoshlar kuni deb belgilandi. Yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha manzilli va tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Oliy Majlis palatalari huzurida yoshlar parlamentlari, yoshlar akademiyasi tashkil qilindi. Hududlarda loyihalar fabrikasi ish boshladi. O'tgan davr ichida yoshlarni qo'llab-quvvatlashga oid 100 dan ortiq qonun hujjatlari qabul qilindi. Ayniqsa yangilangan konstitutsiyamizda yosh avlodning huquq va manfaatlari aniq moddalar bilan muhrlab qo'yilgan. Hech shubhasiz bu bordagi huquqiy bazani yanada kengaytirish amaliy ishlarni yangi bosqichga ko'tarish imkonini bermoqda. Shu ma'noda o'tgan davrda yoshlar bilan ishlash bo'yicha mutlaqo yangi vertikal boshqaruv tizimi yaratildi. Barcha mahallalarda yoshlar yetakchisi lavozimi joriy etilib, bu vazifaga tashkilotchilik qobiliyatiga ega tashabbuskor yigit-qizlar tanlab olindi. Yoshlar daftari tizimi yo'lga qo'yilib, so'nggi 2 yilda 798 ming nafarga yaqin yoshlarga qariyb 1 trillion so'mlik yordamlar ko'rsatildi. Jumladan 53 ming nafar ehtiyojmand oilaga mansub talabaga o'qish uchun kontrakt pullari to'lab berildi. Poytaxtimizdagi Humo Arena majmuasi. Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar. Bu yerda yoshlar kuni munosabati bilan katta gala konsert tashkil etildi. Tadbir avvalida prezidentning O'zbekiston yoshlarga bayram tabrigi o'qib eshitildi. Albatta, to'g'risi mana o'rnimda bo'lishda har bir yosh xohlasa kerak deb o'ylayman. Bugun aynan davlatimiz rahbari e'tirof etgan bu imkoniyatlarni biz oqlashimiz kerak bo'ladi. Men o'zim ham tadbirkorman va bu tadbirkorligimni yanada ko'paytirib, ya'ni ish o'rinlarini ko'paytirmoqchiman. Toshkent tibbiyot institutining 5-kurs talabasiman. Hozirgi kungacha tibbiyot sohasida yozgan ilmiy maqolalarim va risolalarim Amerika Qo'shma Shtatlari, Germaniya, Hindiston, Polsha kabi mamlakatlarning nufuzli nashrlarida e'lon qilingan, o'zimni kitoblarim, antologiyalarim chop etilgani sababli Innovatsiyalar vazirligining ilm fan iftixori ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bugun yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi festivalga tashrif buyurib, tengdoshlarimiz bilan fikr almashib, muhtaram yurtboshimizni tabriklarini eshitib, yanada katta kuch g'ayrat yig'ib o'zimizga, yelkamizga katta mas'uliyatlarni olib, ulkan marralar tomon bizni undamoqda. Tabrikda qayd etilganidek, bugungi kunda maktab, kollej, texnikum va oliygohlarda bilim olayotgan, o'z shaxsiy ishini ochib, tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan, qurolli kuchlarimiz saflarida yigitlik burchini sharaf bilan ado etayotgan, ishlab chiqarish, qurilish, ilm-fan, ta'lim, tibbiyot, madaniyat, adabiyot va san'at, sport sohalariga zamonaviy IT texnologiyalari yo'nalishlariga dadil kirib borayotgan, katta orzu-umidlar bilan yashayotgan 18 milliondan ziyod o'g'il-qizlar bu bebaho boyligimiz. Oltin zaxiramizdir.
bugün O'zbekistonda yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan siyosat barcha qo'shni mamlakatlarimiz, xalqaro tashkilotlar, yoshlar bilan ishlashga qaratilgan reytinglarda ham yuksak e'tirof etib kelinmoqda, yuqori baholanmoqda. Xususan mana O'zbekistonda yoshlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan siyosatni namunali amalga oshirayotgani, o'ziga xos juda ham katta tajribalarga ega bo'lganimizni inobatga olib, ilk bor 2022-yilda Turkiy dunyo yoshlari poytaxti maqomi ham Buxoro shahriga berildi. Bundan tashqari mana mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasida ham birinchi marotaba joriy qilinayotgan MDH yoshlar poytaxti maqomi ham 2024-yilda birinchi bo'lib O'zbekiston poytaxtiga beriladigan bo'ldi. Bugun yoshlarimiz har jabhada faol. Volontyorlik loyihalarida juda ham faol ishtirok etishmoqda va O'zbekiston volontyorlarini, O'zbekistonda volontyorlikni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihalar ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti volontyorlar tuzilmasi tomonidan yuksak e'tirof etilib, 8 ta namunali mamlakatlar qatorida O'zbekiston demak tilga olindi. Bularning hammasi bugun mamlakatimizda amalga oshirayotgan islohotlar xalqaro talablarga, standartlarga javob berishi va rivojlangan mamlakatlar ham yoshlar bilan ishlash borasida O'zbekiston tajribasini o'rganayotgani va buni o'zga davlatlarga namuna sifatida ko'rsatayotgandan dalolat beradi. Yoshlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, ularning bilim olishi, mehnat qilishi, o'z qobiliyati va iste'dodini ro'yobga chiqarish uchun barcha sharoitlarni yaratish so'nggi yillarda O'zbekistonda davlat siyosati darajasiga ko'tarildi va bu borada ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, oliy ta'lim muassasalari soni salkam 3 marta ko'payib, 210 taga, qamrov darajasi esa 9%dan 38%ga yetgani zamonaviy ilm va kasb sohalarini egallashda o'g'il-qizlar uchun yangi imkoniyatlar ochmoqda. Namangan shahri Prezident maktabini bitiruvchisiman. Bu yil dunyoda 7-chi o'rinda turuvchi Princeton universitetiga, hamda dunyoda 1-chi o'rinda turuvchi Garvard universitetiga 100% grant asosida qabul qilindi. Garvard universitetida aerokosmik injenerlik sohasida o'qimoqchiman va qaytib kelganimdan keyin yurtimizda aynan mana shu sohani rivojlanishiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Meni quvontirgan yangiliklardan biri endilikda o'g'il-qizlarimiz, yoshlar dunyoning top 500 talim universitetiga qabul qilinadigan bo'lsa, avia chipta va yotoqxona 100% davlat tarafidan qoplab beriladi. Va bundan tashqari dunyoning top 100 talim universitetlariga o'qishga qabul qilinadigan bo'lsa, Elyurt Umidi fondi orqali o'sha kontrakt mablag'lari 100% to'lab berilishi. Bu esa yoshlarimizga juda ham bitta qulaylik, zo'r imkoniyat. Bu yoshlarimiz dunyoning top universitetlarida o'qib kelib, O'zbekistonni rivojlantirishga o'z larni qo'shadigan umiddaman. Yurtimiz yoshlari yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, turli sohalarda katta natijalarni qo'lga kiritishmoqda. O'zbekistonlik o'quvchilar o'tgan yili xalqaro fan olimpiadalarida 7 ta oltin, 36 ta kumush va 38 ta bronza medalini qo'lga kiritdilar. Yosh sportchilarimiz esa xalqaro musobaqalarda muvaffaqiyatli ishtirok etib, bu yilning o'zida 247 ta oltin, 119 ta kumush va 110 ta bronza medali sohibiga aylandilar. Keyingi yillarda vatanimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shib kelayotgan ana shunday yoshlarning 758 nafari davlat mukofotlarga sazovor bo'ldilar. Barcha O'zbekiston yoshlarini 30-iyul yoshlar kuni bilan chin yurakimdan qutlayman. Yilimizda yoshlarimiz uchun juda ko'p imkoniyatlar yaratilgan. Hatto ko'sa yoshlarimizni qo'shamitlash uchun ularning kayfiyatini ko'taru uchun yoshlar siyosatini olib qaraymiz. Bes boshlama olimpiadalari, sport tarovi, bilim tarovi, har bir tarovga ulkan bir e'tibor qaratilgan desam asr aytgan bo'lmayman. Shuning uchun sport yilimizda eng chetki ovullardagi yoshlarimizning bar qavvetni yuziga chiqaru uchun bes boshlama olimpiadasi shulkemestirilgan. Tantanali tadbir, turli qiziqarli sahna ko'rinishlari, yoshlarning sevimli san'atkorlari ishtirokidagi gala konsert bilan davom etdi. Aytish kerak, yangi O'zbekiston albatta yoshlar bilan barpo etiladi. Bugun jonajon vatanimizga mehr va sadoqat bilan yashayotgan, ilm, fan va kasb hunarlarini puxta egallab, hozirgi murakkab zamondagi keskin raqobatga tayyor bo'lib voyaga yetayotgan mana bu yoshlarimiz har qanday baland marralarni egallashga qodir. Chunki bunga davlatimizda sharoit va imkoniyatlar yetarli. G'alaba va baxt esa astoydil intilganniki.